ko'cha tomonlaringiz mana bunaqa asfalt bo'lsa, tekiskina bo'lib turib, yaqindagina o'sha nima deymiz, open byudjetlarda yutilgan va asfaltlar qilib qo'yilgan bo'lsa mazami, ayniqsa buni oldida uyingiz bo'ladigan bo'lsa, shundoqqina darvozani oldida asfalt va ichkarida uyingiz. Assalomu alaykum Angren ahli, Angrenda yashovchilar, sizlar uchun maxsus Sog'lom mahallasidan, Yulduz ko'chasidan 7 sotixdan oshiqroq bo'lgan hovli uyi obzoriga kelganmiz. Bu tomonimizda mana tashqari tomonimizda ko'rishlaringiz mumkin, garaj qismlari ham bor. Xo'p, ichkariga endi kirib sekin ko'rsatishni boshlayman. Bu joyimizda hujjatlari, boshqa narsalarda muammo yo'q. Narxini boshida ayting deganlar uchun notariusga hamma hujjatlarimiz tayyor sharoitda. Uy egalari $39,000 narx so'rashyapti. Endi uyimizni to'liq bu yog'ini obzorini ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, kirganimizda mana chap tomonimizga bitta e'tibor berib qo'yasiz. Gaz turbalarimiz, счётчикlarimiz, svetli счётчикlarimiz hammasi elektrlarga bor va kranlarimiz, mana kran bor. Bu yog'imizda esa quduqlar ham joylab qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, bu tomonda mana tapchan holatida shundoq yozda o'tirsangiz bo'ladi. Mazza qilib bu tomonimizda esa ikkita xona va undan tashqari bitta oshxona, bitta yuvinish xonalarimiz bor. Tashqari tomonimizda mana bu tomonimizda esa hojatxonamiz joylashgan. Mana chekkadan borib ko'rsataman. Oxirgacha ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Yerimizni ko'rib turibsiz, tekis sharoitda mazza qilib turib, kelib turib yashaydigan sharoit qilingan va bu joyda uy egalari aytishyaptiki, yerlarimiz juda ham unumdor, mazza qilib turib, kelib turib, istalgan narsani ekib, hosillarni chiroyli holatda olsa bo'ladi degan narsani Angrenda yashovchilar biladi. Bu joylarimiz hozir hujjat bo'yicha Yangi Go'ssoyga qarashli, lekin xalq tilida o'sha xalqimiz Sog'lom mahallasi deb biladigan joy. Xo'p, atrofimizda hammasi mana yangi qo'shnilar, yangi uylar qurilyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu tomonimizda ham xuddi shunaqa yangi uylar qurilmoqda. Uylarimizning ichini hozir uy egalari kaltini tashab kelgan ekan. Bu joyimizda yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, bu tomonlarimizda ikkita o'sha uylarimiz, yashaydigan xonalarimiz, oshxonamiz, yuvinish xonamiz va oxirida garajimiz joylashgan. Xo'p, ichkarilarimiz shuvoq qilingan, parketlar qo'yib qo'yilgan. Faqat o'sha bitta xonamiz ohak qilingan, bitta xonamiz ohak qilinmagan. Kelib turib o'zingiz didingizga moslab aboy qo'yib olasizmi yo shpaklovka tortasizmi, nima qilsangiz qilib olsangiz bo'ladigan sharoitda. Ko'rib turganingizdek, mana shu uchta tomonimiz ham qo'shnilar bilan o'rilgan. Ko'rib turibsiz, shlakoblok bilan hammasi yaxshi holatda. Yerlarimiz haqida ma'lumot berdim. Suv bo'yicha keladigan bo'lsak, ya'ni mana bu tomorqamizni sug'arish uchun quduq suvidan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Chunki bu joygacha mahallada o'sha navbat bo'lgani sababli menimcha suv kelishi qiyin tomorqani sug'arishga, lekin ichimlik suvi, svet, gazdan umuman muammolari yo'q. Ko'rib turibsiz, yo'llarimiz ham asfalt qilingan. Shundoqqina. Xo'p, narxi 39,000 aytganimdek, ekspertlarimiz bor bizda. Maxsus mutaxassislarimiz bemalol narxiga arzirmi yo'qmi yozib ketsangiz bo'ladi, lekin menimcha uy egalarining o'zlari ham aytishyapti, hozir bunaqa joyi o'zi va hamma hujjati bilan tayyor notariusga bo'lgan uyimiz mana shuncha o'sha ketgan qurilish mollarini o'zi bu narxga nima deydi, ancha arzonlik qiladi degan gapni aytishyapti. Endi sotadigan odam uchun doim bilasiz, har bitta novi nima deydi, qimmatroq sotsam deydi, oladigan inson esa arzonroq olay deydi. Aytganimdek, mana shu sharoitda ko'rib turganingizdek, bemalol kelib turib, uyda baraka qilsangiz bo'ladi. Pulim bor edi, mana shuni joyi olmoqchi edim degan aka-uka, opa-singillarimiz uchun juda ham ajoyib variantda. Chunki notariusga hamma hujjati tayyor bo'lgan uylar juda ham kam bo'ladi. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz, opsiya qismida bemalol telefon qilib turib, gaplashib, baraka qilsangiz bo'ladigan joyi.